Assalomu alaykum kanalım a'zolari. Mana bugun 2025-yil 10 noyabr kuni sanasida, xudo xolasa, Kober ko'chatlarimiz sotish boshlandi, xudo xolasa. Покупка qilish jarayoni. Ko'chatlarimiz o'ta juda ham zo'r, yaxshi o'sgan, chiroyli, tomirlari ham zo'r. Mana, xudo xolasa. Ilhomboy, nega jo'natib turibsizlar buni, xudo xolasa? Farg'ona, Oltiariq, Sardarbek ega. Ay, молодец, xudo xolasa, yine Oltiariqqa. Shu ukam ekkan buni, xudo, ukam bog'a shuqar edi. Ko'chatlarimiz вообще zo'r. Вообще ko'chatlar dahshat zo'r ko'chatlar. Kimga kerak bo'lsa, ko'chatlarimizdan bor. Ilhomboy, nomeringni aytib ber. 99dan 023 89 10. Yine. Hammasidan bor, xudo xolasa. Ina ko'chatlarimiz judayam zo'r ko'chat. Mana. Ina ko'chatlar. Kober 5 BB, xudo xolasa. Farg'ona, Oltiariq, Sardorbek. Xudo xolasa, shuni Sardorbekning zakasi bu. Xudo xolasa, boradi tez kunda.